Bugün 11 yanvar 2023 yıl sağlam turmuş klinikamız Doktor Jalilovni qabuliga navbatdagi bemorimiz 3-chi marotaba tashrif buyurishyapti. Bu birinchi qism. Avvalambor assalomu alaykum opa, xush kelibsiz. Epilepsiya diagnozi bilan tashrif buyurishgan. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Men Toshmat va Shoira, o'g'lim Assalom Jasurbek. Biz epilepsiya kasali bilan kelganmiz. Biz bunu YouTube'da ko'rib kelgandik. Yaxshi, 3 oydan beri o'zgarishlari yaxshi bo'lindi. Bizning klinikamizni qayerdan ko'rib keldingiz va kim tavsiya qildi va bizning klinikamizga kelishingizdan oldin qayerlarda davolangansiz? Biz YouTube'da ko'rib keldik. Ham deganda dugonam tavsiya qilgan uchun shu yerga kelgandik. Keyin biz Toshkentda ko'rsatganmiz neuropatologlarga, o'zimizni Sirdaryoda neuropatologlarga ko'rsatganmiz. Lekin ularda bunchalik natija bo'lmagandi. Hozir 3 oydan beri ancha yaxshi o'zgarishlari ham ancha yaxshi. Biz klinikamizda davolanishingizdan oldin qanaqa dorilar iste'mol qilgansiz farzandingiz? Biz tez-tez kasal bo'lib qolib, gripp bo'lib qolardi, tez-tez shamollab qolardi, tomoqda g'ishillab, tez-tez mayizlarga yotib chiqardik. Bu yoqqa kelganimizdan keyin mana bu bronxolayt kapsulasini ichgandan so'ng ancha yaxshi bo'ldi. G'ishillashlari ham yo'q bo'ldi. Mana bir oydan beri isitma ham qilgani yo'q. G'ishillashlari ham yo'q. Ancha o'zgaryapti. Ukollar olmayapti. Shu doktor Jalilovni o'zi laboratoriyada ishlab chiqarilgan dorilardan so'ng ancha yaxshi. Bir oydan beri hech qanaqa dori-darmonsiz chiqyapsizlar. G'ishillashlari ham qoldi-da. Rahmat opa. Bizning klinikamizga davolanishingizdan oldingi bilan hozirgi natijalarini ayta olasizmi? O'zgarishlarini. O'zgarishlari hozir ancha yaxshi o'ynab qoldi. Ancha qorni nima o'sha anolar bilmasdi-da, ancha o'zini eplab bilib qoldi. Sudirgilarichi. Sudirgilari ham ancha kamaydi. Yo'q bo'lib qolgandi, endi sal hozir 1-2 marta bo'lib turdi. Oldin nech marotaba bo'lardi? Shu bu yerga kelganimizda 3-4 marta, kuniga 5 martadan bo'layotgandi. Keyin keldik. Bu yoqqa undan keyin mana 4 oy mobaynida bo'lmagandi. Hozir sal farq sezdi bizlikmi? Yana bu qolgani uchun yana olib kelgandik. Hozir dorilarni yana o'zgartirib berdi. Rahmat opa intervyu uchun. Xudo xolsa, vaqtida dorilarni ichib, doktor Jalilov o'zining dorilarini vaqtida ichib yursangiz, hech qanaqa nojo'ya ta'siri bo'lmaydi, yaxshi bo'ladi. Boshqa dorilarga ehtiyoj qolmaydi. Bizni kuzatib turgan hurmatli obunachilar, shu Javohirbek o'g'limizni, Jasurbek farzandimizni haqqiga Allohdan shifo so'rashlarini tilab qolamiz. Tezroq tuzalib, tengdoshlar qatoriga yetib borishini tilab qolamiz. Doktorimiz Shukrulla Jalilovga ham katta rahmat. Sog'lom turmush klinikasini vrachlariga, ham Muntazir opaga, Zamin opaga ham rahmat aytib qolaman. Rahmat opa, sog' bo'ling. Ilomi yaxshi tezroq tuzalib, tengdoshlar qatoriga yetib borsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Va rahmat.